Alo. Alo. Ay, ammamga sim degan ekansiz. Nechilik sim kerak? Enangniki apalakkaga sim nechilik bo'ladi dedi sim. O'zi qanday sim bir Ay, Arasim Qulog'imning o'rnini o'ytinga 2,5lik deyapti. 2,5lik ama bir do'malaq do'malaq sim bormikan? Bor ekan, Apalakkaga nechilik kerak? Nechiligini bilmayman. Nechilik ekan o'zi? Sim baylashga osang bo'ladiki, miyang qirqga bo'lgur. Ay, menga qarang, so'ginmangdan tushuntirib gapiring, siz gapingizni nima deb yapsiz? Ha, simapti dedim. Nechiligini ham bilaman, angistay. To'pay. 3 kilo kerakmi? Ye. Menga ham boshmardoqdan nimani olibdimi deyapman. Ay, tentakda, qichqirib ketaman gapda.